Mana kelar Damaslar. Qo'qon mashina bozoridagi ahollar har qadaminda, qadamindagilar har qarishinda Damas o'lib ketgan. Akalar tepa tomonda ham Damas, pastda ham Damas ulasaklar, mana shu Damas uchun ajratilgan Qo'qon mashina bozoridan eng kattagilar mana shu 1 gektarcha joy Damaslarga kelib to'lib ketgan. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuh, hurmatli obunachilar. Jigarlarim, akaxonlarim, belaqattiq akaxonlarim, charchamayapsizlarmi? Baridan baquvvat. Akaxonlar, bugun xudo xolasa ukinglar belini mahkam qilib tushib kelgan ekan Qo'qon mashina bozoriga. Damaslar qatori kelib olgan. Kelibinglar, hurmatli banat akaxonlarim bor, kommentlarda bomba qilayotgan, layklarni bosib, layklarni qizg'anmasdan bosib bomba qilayotgan akaxonlarim bor. Damaslar videolarini chiqarib yuklab, kam chiqaryapsa Damaslar degan akaxonlarim barcha kommentlarni o'qib, ana shularga rioya qilgan holatda bugun kelib Qo'qon mashina bozoridan Damaslarni olamiz, e'tiborlarga namoyish etaman akaxonlar. Xo'p akalar, xudo xolasa bittadan layk bosib bersizlar degan umiddaman. Kommentga yozib qo'yinglar, Qo'qonda arzonmi, Andijonda arzonmi, Norinda arzonmi yoki Toshkentda arzonmi akaxonlar. Qayerda mashina bozorini sevgi qilayotgan bo'lsam, qayerda arzonligini kimash videoni kommentga yozib qo'yinglar. Albatta o'qib chiqish qiziq bo'ladi. Akaxonlar, bugun sizlarga Damaskilardan video qilaman. Ikki teparoq Damas birlar ham bor bilasizlar. Teparoq qo'yib o'taman, Damas birlari ham sevgisini qilaman akaxonlar. Faqat bitta narsa so'rab qolaman. Ukalarni layk bosib, kanalga obuna olib qo'yinglar, paddish qilib qo'yinglar. 150 mingta obunachi qarab ketyapmiz akaxonlar. Albatta paddishkilar ostida. Aytyapman-ku, paddisha qilsanglar bo'ldi, boshqa narsa kerak emas. Mehnat qilishdagilar yorib qo'yaman. Ertaman kelgan bo'lsam, kechgacha mashina bozori yuraman. Eng arzonlarini, yili eski, yili yangi mashinalarni, Damasmi, Matizmi, Cobaltmi, Jintrami, hammasini sumka qilaman. Bugun akalar o'z Sparklarni sumka qildim. Spark navolari ham akalar anchagina Qo'qonda tushib ketibdi. 2000, 1.5 ming pul borgan akalar nasiyaga savdo qilib yuborishyapti. 6 oydan 1 yilgacha akalar o'zlariga shu savdo qilish boryapti. O'ylaymanki, Damaslar qotibori xuddi mana shu holat kuzatiladi. Albatta, like bosib qo'yganingizda hozir ko'ramiz. Qani qanaqa tushib ketgan. Akaxonlar, ketdik Qo'qon mashina bozoridan. Kanalga obuna olib peshizdan chiqmasa, eng arzonlari Muhammad Ali ukalarni kanalida. Ketdik. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Trenovka qilib semirmoqchi bo'lgan, massa olmoqchi bo'lgan akaxonlarimizga mana bunaqangi mega gener, undan tashqari muskul masla, 1100 kaloriyalik generlarimiz kelgan. Nalichida bor, zakaz berish uchun bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yetkazib berish xizmati mutlaq bepul. Manzillarimiz: metro Senniy plyoshchi, Sadoy 32, Sankt-Peterburgda. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavod 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga, to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Zo'r bozor kanalining qadrli obunachilariga ajoyib taklif bilan murojaat qilaman do'stlar. GM mashinasiga to'lov qilib qo'yib, 6 oy, 1 yil kutib zerikdinglarmi? Endi do'stlar, 30 daqiqa ichida ko'rib turgan minivan, mikroavtobuslarni olib ketsangiz bo'ladi. Jack M3 hamda M4, M3 mashinasini bemalol B kategoriya bilan do'stlar boshqarsangiz bo'ladi. Nima qilishimiz kerak? Toshkent Motors'ga uchrashimiz kerak. Ekran nomerlari qoldiraman hurmatli vatandoshlar. Mikroavtobus kerak bo'lsa, elektromobil kerak bo'lsa, atmosferik motor kerak bo'lsa, barcha-barchasidan bor yetkazib beramiz do'stlar. Nomerlarga murojaat qilinglar, Zo'r bozor kanalidan oldim desanglar, chotki qilib skidkalarini qilib beradi. Rahmat, like bosib davom etamiz akalar. Ana senga olam olam Damas dedi akaxonlar. Qani boshlab yubordik. 18 bor ekan bu yerda, lekin ichidagi yasi yo'q. Bormikin yo? Damas 2. Yeni yangilardan bular ham. Assalomu alaykum. 2018 mi bu? Ha. Egasi kim ekan buni? Ko'rsak bular ham akuni YouTube'ga. Qo'yib ketaveraymi? Akalar, 2018 mana sizlarga yosh kattaroq amakini mashinasini qo'shib qo'yibman. Oppoq svetdan Damas 2. Kelasiga asl nima deb qo'yib buni amaki? Fos kelasi bor ekan. Qayerda mashinasi bu? Angrenni mashinasi ekan. Poliklari bor, nonimchi xo'llari joy-joyida. 129 ming mashinamiz akaxonlar probegi bor ekan. Eshiklarimiz ashga qilib qo'yishibdi, balonlar ham yangi ekan bu ham akalar. 4 ta balon yappa yangi holatda. Gaz ham qo'yib qo'yishgan 13 razmerli balonlar. O'zi montaj ustobolariniki bo'lgan. Xo'p. Jentr oldi. Buni bizga berdim. Motorni qilib qo'ygan 8000 yurgan xolos motor. Motor qilinib 8000 yurdi. Hozir tabloda 128 ni turibdi lekin, ha? Bizlarni mos korobkalar sveji. Aha, moslari ham yaxshi. 23 ta qangi yuradi. Minib ko'rsa kasal bo'ladi. Yili 18, turishi 23 deb qo'ying, ha? Akalar, mana yilning yangi holatda ekan buni. Pollar ham yiliga yarashadi buni, ha? Yapa yangi holatda. Shunga ham qilingan ekan pol. Mashina polni shunga qilingan. Akalar, polni shunga qo'yishgan ekan. Minib ko'rish kerak, minib ko'rsa kasal bo'ladi. Yaxshi, bitta pioner kolonkaga ham qo'yib qo'yibsizlar tepaga. Dahshat, akalar, mana sizlarga 2018 tayyor. Даже anovi akalar nimasiga motorni ham qilib qo'yibdi, aytib o'tdiki, paskelik sizlar qo'yib qo'yishgan, tayyorlikka qilib qo'yishgan. Yaxshi, yurish turishga javob deyishyapti, 2018 edi bu. 10% kelasi bor ekan deyishyapti, Toshkent viloyatining mashinasi, Angrendan olib kelishibdi mana.
Xo'p, nechta pul deymiz endi boy aka buni? Arzonroq qilib faqat. Buni 6.5 62 ga bermadik. 6200 ga realni oluvchiga bermadinglar. Qo'shsa beramiz. Qo'shganiga beramiz. Nasiyagami debmi? 10-15 kun kutaveramiz. Ajdanasi bor. Bank qilib bersangiz bo'lmaydimi? Bo'laveram. Gedranni beradi agar. Akalar, xohlasizlar ajdanasi bor ekan, yetmay qolgan pullarni 10-15 kunda qilib berasizlar ekan yoki bank qilib berishga ham kelishamiz ekan. Amak, bankga endi qancha pul bor telefon qilsin kamida? Bank orqali. 3000 pul bor deb. 3000 pul bor telefon qilib yorsan, akalar 3000 dollar pul borlar telefon qilib yorasizlar ekan bank orqali. Nomerlaringiz? Aytvaring. 91 91li 688 93 30 li raqamlariga telefon qilinadi. Charchamanglar, savdo oylar bersin. Aka, hola, endi davom etamiz. Egasi kim ekan buni? Ma'lumotlar nasib bo'laram bunga? Nechi yil? 20. 20-chi yil. Xo'p, amak, bu yerda qilib qo'ymaymiz qilib. Bu yerda qilib bo'ldingiz, deng 20-chi yil aka, xolalar. Probegi 105000 yurgani bor ekan. Chixonlari joy-joyida. Linonimlari bor ekan. Salonlari ham akalar chiroyli holatda. Qayerda mashinasi aka bu? 80 nomli. 80 qayer endi, vohami? Akalar vohadan olib kelishdi buni. Balonlari holati yappa yaxshi holatda, yangi ekan, tayyorlovkalari bor. Damas 2 oppoqda. Kraskasini so'radim aka buni. Toza. Toppa-toza mashina. Akalar toza, mana sizlarga Damas 2 tayyorlovkalarini qilib qo'yishgan. Gazlari bor buni akalar, mana tagida. Gazlar qo'yib qo'yishgan. Xo'p, mana. Yili necha yil yilini? 20. 20-chi yil. Pollarni ham shunga qilib qo'yishgan ekan, kalpichlarni ham qo'shib berishar ekan. Xo'p. Bu sadovlar yaxshimi? Yaxshi. Tayyorlovka motorlar? Rasoti yo'q. Yo'q. Nech pul deyapsiz aka bu 20? 7500 deb beramiz. 7500 kamini qilib berasiz. Toppa toza mashina deyapsiz. Yurgani qaytarib qo'ying, bitta 105000. 105000 akalar, probegi bor edi mashinaning 20-chi yil. Qo'lni qisgani qancha qildi aka bozor realni oluvchi? Men hali naq qilishga yo'q. Realni oluvchi bo'lgani yo'q hali. Dehqonchilikmi o'zi mashina? Buni olib keldi deyapsizlar vaqtida. Olib keldik. Tirikchilik. Yaxshi. Nomerlaringiz aka? 91li 157 61 52 telefon raqamlariga telefon qilinadi. Nasiyagach? Bankmi? Bank qilib endi qolganini chiqarib bersa bo'laveradi. Qolganini chiqarib berishadi. Qancha pul borga chiqishini bilmaysizmi bank bo'lib bu? Yo'q. Bunisidan xabaringiz yo'q. Akalar, bank qilib berishga o'zlari ruxsat aytishyapti, ruxsati bor ekan bankga olishlarga. Lekin qancha pul borga chiqishini, to'liq ma'lumotini bilishmayapti. Yaxshi, xolislar naqd pul olasizlar bankga. Charchamang aka. O, bichkarda savdo ketyapti bu yerda. Iloji bo'lsa endi savdo ketmay kelar olamiz, mashinalarni olamiz ekanda. Buni egasi yo'qmikan buni? Assalomu alaykum. Ali Us. Qo'shib qo'ysam bo'ladimi buni YouTube ga boyaki? Nechi yil? 2009. Uje akalar ketdi mana yili pastlarga qarab akalar, yili eskilardan davom etyapmiz. 2009-yilda ishlab chiqarilgan ekan Damas 2 oppoqda. Kraskasini deyapti amaki buni. 15%. Akalar, 15% kraskasi bor, gazlar qo'yib qo'yishgan, benzinga yuram. Benzin gaz bezatgaz, ha? Yaxshi, pollarichi bitta ko'rib qo'yaylik pollarni ham. Chiroyli pollari, shunkas bor. Akalar, pollar yaxshi holda deyishyapti. Qayerda mashinasi boy aka bu? 3 ko'plik mashinasi, tayyorlovkalar qilib qo'yishdi. Chixonlari bor, linonim qilib qo'yishgan, ana salonlari ko'rib qo'rasizlar. Patrullarga mana shu ko'zlar tortib qo'yishgan. 2009 yil mashina. Shunkasi yo'q buni. Ana. Xo'p, endi 246000 akalar, probegi bor ekan mashinaning 2009 bo'lsa ham, tablosi 246000 turibdi lekin. Xo'p. Ano tablo yozadimi bu boy aka? Tablo ishlaydimi tablo? Ishlab turadi, ketgan ishlamay qoldi. Hadavoy 2009. Hadavoy motor, korobka. Tana. Rasoti yo'q. Yo'q. Faqat almashtiriladi. Yo'q, almashtiriladi olgandan keyin. Akalar, rasodlari yo'q ekan, olinadi, miniladi. Yaxshi, nechta deyapsiz? 4500. 4500. Kamami shunda? Sunnatiga. Akalar, 4500 dollar. Ana shundan ham xudo xolasi sunnatiga ozimiz ko'tib beramiz deyapti. Bozor qancha qildi boyaki sinomasa? 4500 ga bermadingiz. Nasiyagami debmi? Nasiyaga bir oyga beramiz. Ajdaniy bor. Bir oy. Bir oyga. Yaxshi, nomerlaringiz? 90 570 570 66 61 telefon raqamlariga telefon qilinglar akalar. Nasiyaga savdo yo'q, faqat pullar yetmay qolgan joyga bir oyga ajrana qilib beryapti. Qo'shib qo'yaymi buni ham? Shart emas. Narxini bilib ketay, unda necha pulligini? 5000. 5000 yilichi?
Akalar, ma'lumotni bilib qo'ysak, o'qo mashina bozorida 2008 da 5000 dollar deyishyapti. Nomer qo'yimizga videoga olmasam, albatta sizlar uchun akalar ma'lumot so'rib qo'yapman. Like bosib yuborish joy bo'lyapti, oy. Qani endi kimda bor, kimda yo'q? Assalomu alaykum. Akalar, savdo ketmayaptimi edi? Savdo ketyaptim. Yutga qo'shib qo'yib deganimda. Yo'q, aka, shart. Shart emas. Narxini bilib ketsam-chi? Narxini bilib ketdi, yili bilan. 2008 narxi? Narxi 4200. 4200 shartmi aka? Xo'p, akalar 2008 ni 4200 dollar deyishyapti. Xo'p, egalari yo'q ekan bularni. Endi bu tomonlarda yuramiz, iloji bor egalari borlarda. Maloshlikdan bor ekan buni. Ichida egasi yo'qmi ekan buni? Egasi yo'q. Egasi borlarda. Kimdan ekan bu damasikki? Bolalari ham toza ekan. Qo'shib qo'ysam bo'ladimi aka buni YouTube'ga? Yo'q, yo'q aka. Shart emas. Narxini bilib ketsam-chi? Ha? Narxini bilib ketay. Narxi 7000 kam bor. 7000 kam bor. Yil necha ekan? 16. 16. Akalar 16 ni 7000 dollar kam bor deyishyapti. Yaxshi akalar, davom etyapmiz. Egalaridan akalar, ma'lumotlarni so'rab-so'rab ketyapmiz buni. Qo'shib qo'yaymi YouTube'ga? Necha yil? 2012. Akalar oppoqidan davom etyapmiz. Damas'ki 2012. Mana sizlarga navbatdagi mashinamiz. O'rdakdan. Qayerda mashinasi bo'y aka bu? Namanganniki. Akalar Namangan shahridan olib kelishdi uni o'qo mashina bozoriga. Ishlarimizdan boshladi, yashikalari bor buni. 400 yillik 3000 aka probegi buni. Yozadi tablosi. Akalar 400 yillik 3000 tablo yozadi. Linoning bor, sinamsi chixollari joy-joyda. Salonlari. Chixolni ham yaqinda qo'yibsizlar, holati yaxshi-ku. Patologiya ham akalar mana qilib materiallar tortib qo'yishgan. Chiroyli qilishib, yo'q bu yog'ini. Xo'p, kraskasi? Yo'q. Toza mashina. Necha yil edingiz? 2009 mi, 10 mi? 12. Akalar 2012 kraskasi toppa toza mashinaga kraska qilinmagan deb olyapmiz ekan. Shunga qilishmagan lekin 12 razmerda balonlari holati yangi, gazi bor ekan. Bu benzinga ham yuradimi bu? Benzinga ham yurishar ekan. Yaxshi. Namangandan kelishganda buni Namangandan olib kelishgandi. Xo'p, ana orqa tomondan polni saloni. Yaxshi. Pollari qanaqa endi 2012 ni ukam deganlarga mana kelar pollari. Yaxshi, yili yarasha holatda. Hadavoy motor korobka nima deymiz? Yaxshimi? Rasodlari yo'q. Yopib qo'ring. Aka, rasodlari yo'q, hadavoy korobkalar yaxshi ekan. Pastki lesisini ham qo'yib qo'yishibdi. Tushunarli, kraskasini toza deyishdi buni. Xo'p, nech bo'lyapsiz? Puli 500. 5500. Kami bor. Qo'lni qisgani qancha qilyapti aka bugun? 5000. 5000 qildi bermas. Akalar 5000 dollar shtirga qildim endi bugun. Akalar shtir puliga 5000 dollar qilishgan ekan, buni bugun sotishmabdi. Nasiyaga nima deb pul o'zlarga? Yo, nasiyaga sotmaymiz. Naqd puliga faqat. Akalar faqat naqd puliga. Charchamang. Nomeringizni oldimmi? Yo'q. Nomeringizni aytib qo'ying unda. 97. 97lik. 284. 14. 14 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Charchamanglar, savdo olib bersin. Bunichi shart emas. Narxini bilib ketay yili bilan. 2015. 15 narxi? 6.5. Akalar 15 ta 6.5 ming deyishyapti Qo'qonda. Bu ham bitta ma'lumot o'rinda bilib qo'yasizlar, mashina olaman deb yurgan akalar. Xo'p, egasi yo'q akalar, mashina bor lekin egasi yo'q. Endi egalari borlardan so'raymiz. Savdo ketmayapti kam aka bu yerda? Savdo ketmayapti kam savdo. Qo'shsak bo'larmiga buni YouTube'ga so'rang, egasi kim ekan? Sizdan nimaga qo'shsak bo'ladi YouTube'ga buni? Qo'shmayman. Necha yil? 2009 850 ga kelib yurgan. 2009 radnoy suvda olib yurgani? Probeg 259 ming. Mashinaga qilganman. Mehmonchilik mashina. Tirikchilik. Tirikchilik. Akalar 252 ming yurgani bor ekan. 2009. 50%. 50%. Akalar, kalta emasmoqchisizda? Endi chaqa-chuqa nima bo'ldi? Chaqa-chuqa. Akalar 50% kelishi deyishyapti, strashni kalta emas, chaqa-chuqa bo'lgan joy. Motor qilmaganmisizlar buni? Motor qilinmang. Motor oldin qilingan ekan. Oldin qilingan. 25 kami qilingan. Akalar, xo'p, radnoy emas motor qilingan deyishyapti. 50% chaqa-chuqa kraskasi bor ekan. Probegini aytib o'tdim. Xo'p, tayyorlovkalar qilib qo'yishgan. Gazi, benzinga yuradimi bu? Benzin, gazga ham yuradi. Akalar, benzin, gaz, bezatgaz ketiladi mana. Linoni naqib qo'yishgan, poliksiya chexollar hammasi joy-joyida. Endi akalar, to'liq ko'rsatib o'tirmayman. Ichkaridagilar yotishibdi. Mana, ma'lumotlar holatlari yaxshi holatda. Bu sariq nomer qanaqa firmaning nomidami aka mashina?
Firma nomidan boshlayman. Aka xususiy dadam bilan bitayapti aka. Xususiy tashkilotni boshlasdi bu to'g'rimi? Tashkilot emas, xususiy. Rossiya fuqarosi bo'lsangiz beray. Ha, bo'ldi gap yo. Akalar, qaranglar. Demak, Rossiya fuqarosi dedingiz, to'g'rimi shunda? Biz tirikchilik generalnidamiz-da. Gap yo. Xo'p, hadoy motor qarab kela qanaqa? Haydab ko'raveradi oladi. Haydab ko'rishadi, rasxodlari yo'q. Nima, rasxod qanday? O'zim nomerga qiziqib, buni yurib rasxodini qilib oldim, nimasi? Yaxshi. Xo'p, shunkani o'zim qildim deyapsiz-da, bunga to'g'rimi? Shunkani emas. Bo'lmasa kelaman. Shunkani qilib qo'yishdi. Qayerda mashinasingiz buni? Bu edi. Bu edi mashinasi. Nechun deyapsiz endi aka narxini? 4800 ga. Akalar 4800 zo'r qo'yishdi mashina bu edan aka. Akamiz getirishdi, lekin o'zi ancha-muncha haydab yurishdi. Yaxshi. O'zi ham 4 ta 5 ta nol ekanda, bu nomerga qiziqib, egariga qiziqmayapsiz nomerga? Sarifladim endi mashina. Ha, yaxshi, xo'p. Bermaganingiz qancha bo'lyapti endi boyaqa buni? So'rashgan yo'q endi. Qo'li qisgani yo'q, realni oluvchi. Nasiyagami deb qo'yamiz endi buni aka? Naqd pul yo'q aka. Faqat sizlarga. Tirikchilik yo'q. Tushunali. Akalar, akalarimizga faqat naqd pulga savdo qilishadi. Bankga qilib bermaysizmi? Bankga beramiz. Qancha pul borga chiqarib berasiz bankga? Bankga 2.5 berar ekan bank shu mashina. 2500 pul beraveradi. Beraveradi. Yaxshi, qolganini hisob kitob qilib oladi-da? Hisob kitob qilib oladi. Yaxshi, aka, 2500 bankda pul olsa bo'ladi bu mashina uchun. Nomerlaringiz aka? 94lik. 277. 277. 54. 54 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Charchab aka, savdo bersin. Aka, xolalar, mana sizlarga neabishi nomerda taksi nom qo'ydik aka, xolalar. Davom etamiz. Ali o'z ishi chiqadi aka. Xo'p, xulayapti bu negasi? Qo'shib qo'yaymi buni? Shartmas. Yo'q, karaxmat. Narxini bilib ketdik uning mashinasi. 6000 deyapsiz. Yilichi? 2013. 2013'da 6000 deyishadi aka, qo'qon mashina bozorida. Albatta Ali uska qaldi, ma'lumot o'rildi. Sizdan mas mashina? Egasi kim ekan buni? Assalomu alaykum. Amak sizdan mashina? Mahmudjonmisiz? Mahmudjonni shogirdiman. Shogirdiman, qalaysiz? Rahmat, alhamdulillah, charchamayapsizmi? Keling, qo'lingizni olib qo'ying. Assalomu alaykum. Xo'sh, bu mashinangiz reklamaga? Savdosi bitib ketyapti. Akalar, qaranglar, mashina sotilib ketganga o'xshayapti ekan, sotilib ketishi mumkin ekan. Avvalo, xudo xohlasa sotilib ketsin amak. Endi narxini bilib keting unda mashinangiz. Narxini hozir 54 ga baraka bo'lyapti. Yilichi? Yili 12. Akalar, 2012 ni 5400 atrofida barakasi bitayapti ekan buni. Amakimiz mashinasi. Charchimi? Buni chi qo'shib qo'yaymi? Shart emas. Akalar, buni ham chida savdosi ketyapti. Xo'p, yuramiz. Damas bir bor ekan akalar. Chiroylisidan Damas bir turibdi. Amak qo'shib qo'ysam bo'ladimi YouTube'ga? Nechchi yil? 2004. Uzoqdan o'ziga tortyapti Damasingiz. Damas bir oppoq. Narxini ko'tara olmayman, vaqtiyapti. 4.5. 2004. Nechun deyapsiz? 4.5. 4500 akalar narx qo'yishdi, kamini qilib berisharga. Balonlari chiroyli holatda ekan, to'rttasi bir xil yangi. Gaz qo'ygansiz bunga? Benzin ham yuradi. Akalar, benzin ham, gazga ham mashina yuryapti ekan. Tagida mana gazlari. Qayerda mashinasi bu? Qayerda bu? Kenegas 3 ko'prik rayonida. 3 ko'prikda. 3 ko'prik rayonida mashinasi. Yaxshi. 630 000 probegi bor ekan. Mashinani kerakchasi qanaqa o'zi amak? 15% 20% bor. Mana oldida ozgina bor. Onlarda kichik bor. 15-20% kerakchasi bor mashinalar. Yaxshi. Zigzaglari toza buni, zigzagi. Sizlarga tegmagan. Damas bir ish. Damas bir ishqibozlar ko'pda bizda. Xo'p, linoniyimlari bor, poliklar qilinmagan, sinamiz chiqqolar bor, holat yaxshi holatda ana. Buning sabab akalar, akkuratni mana patrullar ham topqa toza holatda ekan. Mening yurgan mashinasi bu? Ha, o'zimiz. Ha, o'zlar mening yurgan mashinasi ekan. Diski balonlari ham yangi holatda ekan. Xo'p, yaxshi. Bu mashina o'zini kraskasi bu, to'g'rimi? O'zini sveti. O'zini. Yili nechchi buni? 2004. 2004. Narxini qaytarib qo'yaymi bitta narxini? 4.5 kami bor. 4.5 ming kami bor. Bermaganingiz qancha bo'lyapti bozorga? 37 ga beraman. 3700 ga bermaysiz. Nasiyagach plozlarga. 4 ga 2 oy qadar variant bo'lsa beringlar. 2 oygacha variant qilib berasiz. Cho'ndayda bersin. 3 oyga o'tsa berilmaydi. Cho'ndayda puli qancha bo'lsin, bersin sizga boshiga 2000 bersin. Qolgan kelishilgan summa 4 oyda qilib bersin. Yo, 4 oy emas, 2 oy. 2 oyda. Akalar, 2 oyda qilib berasizlar aka. Yaxshi, nomeringiz amak unda. Bo'ldi, iloji bo'lsa bir o'g'lingizni nomerini bersangiz bo'ladi. Yoshroqda endi telefon bo'lsa, javob berishga sifat qilish kerak, ulgurish kerak. Akalar, Damas 1 lekin mana sizlarga ko'rsatib qo'ydim. Birinchi Damas 1 bo'ldi videoyimizda. Boshlanishiga kelar Damas 1 chiroyli sinab qo'ydik. Mana salonlarni ham ko'rib qo'yasizlar. Yaxshi. 91lik. 201. 6921. 6921 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Charchamay savdo bersin. Akalar, eski Damas 2 rasxoti bor Damas 2000 dan ko'ra
Xo'p, xolar chotki bo'lgan raskot yo'q. Damas 1000 ga narsala. Nima demaylar akalar? 2004 ekan. Omalagan chiroyli ekan holatlari. Xo'p, Damas'liklardan qo'shamiz endi yana. Yana bitta Damas bor ekan. So'raymizmi shuni? Qo'shib qo'ysak bo'ladimi buni? Assalomu alaykum. Damas 1. Bitta qo'shib qo'ysak bilan savdo ketyaptimi aka? Yo'q, mana mana o'sini ham qo'yavering oldin. Nechchi buni yili? 2003 yil. 2003. Qayerda boshlanasi bu? Go'rskiyniki, Furqat. Akalar 2003. Go'rskiy edi boshlanasi deyishyapti. Mana ko'rinishlari. Yurishtirishga javobi bor aka buni? Bo'tsada nomiga ovozi bor, qolgan joylari zo'r. Mo'sida ozgina ovozi bor. Qolgan joylari yaxshi. Zo'r. Motorlar chaqa? Yaxshi edi. Chiroyli holatda. Mana aka, ko'rinish sala. Buni nimasi bor ekan registrator aka? Oldir qoladi. Orqada ham bor. Gazga benzin yuradimi bu? Akalar, benzin gaz yuradi. 2003 yillari buni. 2003 balonlari ham yangi holatda ekan akalar. Kalpichlar taqib qo'yishgan. Zigzaglar tozami aka buni? Kraskasi qanaqa? Kraskasi petnolari bor. Ulog'i yo'q. Sifat qilgan joyi yo'q. Akalar, zigzaglar toz ekan, ulog'i yo'q. Petnolari u yerda bor deyishyapti. Mana sizlarga Furqatni mashinasi akalar. 2003. 3800ni to'g'ri eshitdimmi? 3800. Akalar 3800 zo'r qo'shibdi, kamini qilib berishar ekan. Damas 1, tayyorlari ham bor buni. Qulufu ana salonlar. Nimagalar polni salon. Chihol, linolim joy-joyda. Yaxshi. 3800. Bozorga yana qancha bo'ldi boy aka buni? 3250. 3250ga bermadinglar. Nasiyagach. Variantga ham, bankka ham. Variantga ham, bankka ham. Eng arzoni qaysi biriga chiqadi? Variant bankmi? Variantga chiqadi. O'zaro kelishuv. Bankni aralashtirmasdan. Akalar, sizlarga o'zaro kelishuv variantga shu 2000 topib qo'yapmiz. Bankni aralashtirmasdan sotuvchi aka bilan o'zingiz kelishasizlar ekan o'zaro kelishuvga. Eng ozda cho'ntagida qancha pul bor odam telefon qilsin aka sizga? 2000 pul. 2000 pul bor telefon qilaversa. Akalar, 2000 dollarga mana sizlarga 2003 yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinamiz Damas 1. Yurish turishiga javob kediyapti. 2000 pul berasizlar ekan aka, hozir qolgan qismi o'zaro kelishuv variantga. Necha oy endi berasizlar ekan variantga? Zavrcha. 3 oygacha. Yaxshi. Nomeringiz aytib qo'ying bitta. 91. 91li. 699. 81-20. 81-20 uchli raqamlariga telefon qilib beradi aka xola. Yaxshi, endi xuddi mana shu nomerda egasini aka xola, yana bitta mashinasi bor ekan akamizdan. Moyam sizlardan. Necha buni yil? 98. Akalar, bunisi 98 ekan mana. Ko'rsatib qo'yapmiz. To'tta balon yangi holatda. Buni ham benzin gazi bor. Motor mos karobkalar zo'r, umuman ovoz yo'q. Motor mos karobkalar zo'r deyshapti, ovozlari yo'q. Yo'q. Bunisi qayerdan mashinasi aka? Bu ham shu Qo'qonning mashinasi. Qo'qonning mashinasi. Akalar, mana balon holatlari yaxshi holatda diskasidan birgalikda. Zigzag ham tozami buni? Sirarkasi yo'q. Kraskasi nima deydi aka mashinaning o'sha kraskasi? Petnolari bor aka. Petnolari bor. Kemo tomlari ham ochib ko'chyapti ekan, ha? Ha. Akalar, tomlari shu ko'chib qopti. Qo'qonning mashinasi. Linoning chixonlari bor. Tushunalik mana salonlari, pornakada chiroyli holatda. Tushunalik. Xo'p, buni ham raqslar yo'q deyapsiz aka? Yo'q, yo'q. Raqslari yo'q. Buni necha pul deyapsiz aka naqd pulga? 3800 kami. Sizlarga 3800. Nasiyaga o'shaga 2000 pul borga berasiz. Akalar, 3800 kami bor ekan nasiyaga. Akamiz aytib o'tyapti, akalar 2000 dollar pul borga bu mashinasini ham berish olar ekan. 3 oygacha o'zaro kelishuvga-da. Uzoq uchun. Yaxshi. Menimcha hamma ma'lumotni oldim aka mashinalar haqida. Albatta. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 91li. 91li. 145-23-20. 145-23-22 telefon raqamlariga telefon qildilar. Charchamaga savdo bersa. Akalar, mana sizlarga ikkita mashina. Unisini bunisini akamizdan qo'shib qo'ydim. Nasiyaga ham savdo bering, naqd pulga ham olasizlar. Xo'p, bo'ladi. Damas 1 ekan. Egasi kim ekan bunisini? Qo'shib qo'yaymi? Nechchi buni yili? Akalar, videomizni oxiriga sizlarga 2004 yilda ishlab chiqarilgan Damas 1 maloshnisdan qo'shib ketyapman. Nimaga buni oldi baland keldi? Pastga qish qo'yib qo'ygan ekansizlar-da, ha? Xo'p, qayerdan mashinasi bu? Qo'qon shahrining mashinasi. Pulni tayyorlovga qilib yuborganmisizlar buni aka? Ruxsati bormish qilib? Akalar, oldiga ham tayyorlovga qilib yuborishdi buni, ruxsatlarigacha bor ekan. Necha oy qoldi ruxsat aka buni? 6 oy. 6 oy. Birinchi shuni haqida so'rayman, nima qattiqmi? Proverka qattiqmi bularga? Sira shuni so'rayapman. Motor, haydovchi, korobka. O'ta fuligi motor. Hozir olamiz shuni. O'ta yaxshi holatda. Rasodlari yo'q. Akalar, umuman rasodlari yo'q. Tayyorlovga ham so'rab qo'ydim. Yarim yilgacha ruxsati bor ekan. Salonlari ham, salqingina yo'q.
sharoitlar qilib olishdi. Akalar manaqalar qo'yib qo'yishdi, manaqa hech chiqaradigan telefonlar qo'yib qo'yadiganlar qo'yib qo'yishdi, mana qilib. Richagi dahshatiyu buni ko'rgan odam avtomat qilib yuborganmisizlar deydi. Mana salonlar. Telefonni 2 qiling. Yurgani qancha 84 ming endi bu? 80 qotib qolganmi? Yo, ishlaydi. Ishlaydimi? O'ziniki. Yangi 2 tablo qilinganda. 2 qilingan ichi. Ha, kelar. Buni chekirgan odam o'sha bu Damas kimigin deb o'yladi aka, buni chekirgan odam. Hozir hayollarim shu Damasga ketdi buni ko'rib. Pulni ham bor. Aka, puntlargacha qo'yib qo'yishdi buni. Mana sizlarga orqa tomondan ko'rsatay, akalar, polning Damas ikki qilib yuborishibdi rostdan ham. Inonimlari bor, poliklari bor, chexollari bor akalar. Mana batareya qismlari ham chotki qilib mehr berib qo'yishdi. Senga ham chexollari, akalar, yarim ko'shinli chexol, yaxshi qimmat chexollar taqib qo'yishibdi. Poliklar ham joy-joyda. Aka, mashinaga aytdikmi? Qo'qon shahar aka. Ha, Qo'qon shahrining mashinasi. Yaxshi. Xo'p, zigzagi toza buni. Kraskasi 5%. Zigzagni endi o'zingiz o'ylab olib qo'ying. Zigzagi toza bo'ladi, endi 5% bo'lgandan keyin. Bor, xolos kraskasi. Aka, endi 5% deyapsiz menga, aka? Aka, hozir. Bitta o'sha joyida 5% kraskasi bor ekan, qo'ygan joyi toppa-toza mashina. Mana sizlarga mehr berilgan Damas bir ko'rsatib qo'yibman, yo'qlar. Benzin gaz, bezatgaz, pollargacha shunga qilishib yubordi buni. Ana kelib. Uni o'zim olib ming yuborgilarga ketyapti-ku, ko'rib, ha? Dahshat. Nech pul deymiz buni sotishga boyaki? Nech pul? 4800 kamini qilib berishyapti. Bozor chiqib qoldi qisqani. 42 ta 43 ta qilyapti. Endi qo'shilsa beraman. 4200, 4300 qildi bermanglar, ha? Nasiyaman deb-ku. Endi bir 2 ta bir 3000 cha qilib bersa, qolganini kelishamiz. 3000 bersa, qolgan qismini ajdana qilib berasiz ekanda, ha? Dahshat ekan. Mana sizlarga 100 so'm ham chiqdi. Telefon qilinuradi. 100 so'm ham chiqdimi yo'q deyshyapti. Olib minish kerak ekan xolos, buni demak. Nomingizni tegin bo'ladi, dokumentiga javob. Dokumentiga hozir mana oshib ketgan hisobiga keyin qilib beraveramiz. Javob hisobisiga. Mana sizlarga o'sha 5 million so'm pul cho'ntagiga qolsin deyapsiz-a? Albatta. 5 million so'm bo'lib ketdi-yu, chunki nomingiz o'zgarib ketdi. 700 bo'pti, endi generalni qilib beraveramiz, minishaveradi xotirjam. General davenni qilib beraman ekan, bemalol yurib yuraverasizlar ekan. Ishonchli odamman deb qo'yinglar aka. Dehqonni. Yaxshi. Mazza qilib mana 24 ga tortaveradi mashina. Dahshat. Nomeringizni aytib qo'ying, bo'lmasa 90 lik. 565 4595 90 lik. 90 lik 565 4595. 45-95 lif raqamlariga telefon qilina bo'ladi akalar. Yaxshi. Mazza qilmasin. Akalar, ana sizlarga tayyoridan. Xo'p, aka xonlar, endi nima deb bo'laman? Ukinglarni xayrlashish vaqti keldi aka xonlarim. Bugun sizlar bilan Farg'ona viloyati Qo'qon mashina bozorida bo'ldik. Akalarim, e'tiborlarga rosa variantga nasiyaga qilib beraman degan akalar mashinalarni rosa qo'ydim akalar. 1.5-2 ming pul borga rosa Damaslarni qo'ydim. Buni ham aka xonlar ko'rsatib o'tdi, mehr berishdi, yorib qo'yishdi. Damas bilan akalar videolarda yakunlayapman. Endi aka xonlar, komment yozib qo'yinglar. Qo'qon mashina bozorida o'tgan bozorga nisbatan narxni bular arzonlabdimi, qimmatlabdimi? Shu haqida bitta yozib qo'yasizlar. Kelgan akalar, xo'p, xato va kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'rayman. Albatta, ular ustida ishlayapmiz. Ukinglarda, xudo xolasa akalar kanali obunachisi 150 mingga qarab ketyapti aka xonlar. Badeshev qursinglar bo'ldi, xudo xolasa akalar qaysi bo'yat mashina bozorga borsam, Damaslarni, akalar, cho'nta yoplarini, eng arzonlarini so'mga qilib e'tiborlarga namoyishdaman. Aytaman aka xonlar, xalq uchun cho'ntak boblarni keyin nasiyaga savdo qilib beraman degan akalarni mashinalarni sizlar uchun hammasini so'mga qilib namoyish etib turaman. Faqat sizlardan bitta narsa so'rab qoladi ukinglar, videoga like bosib qo'yish hamda kanalga obuna bo'lib qo'yish. Bo'ldi aka xonlar, like bosib hamda kanalga obuna bo'lib qo'yish aka xonlar mutlaqo tekin. Faqat sizlar uchun aka xonlar mehnatimizni qadrlagan holatda bo'ladi xolos. Akalar, xayrlashib qolaman, joylar sog' bo'lsin. Xudo xolasa akalar yoz kirib kelyapti, kunlar isiyapti, joylarga tig'inglar. Ukinglar yoz bo'lami, qish bo'lami, qormi, bo'ronga qaramasa akalar mashina bozorga kelaman. Ko'ryapsiz, qo'llarim qorayib ketgan akalar. Faqat xizmatingizdan sog' bo'lasizlar, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Davom etamiz. Tomog'ida xo'llaymiz akalar, kelgan joyimizdan darsha davom etamiz. Ukinglar bugun Andijondan keldi aka xonlar, Qo'qonga ertamanda kechgacha mashina bozorida. Andijonga hali beri qaytib ketish niyati yo'q mashinamiz. Joylar sog' bo'lsin, aka sizga. Aka xonlar.